Dalishat Polvon. Begavatdan sayt yerlardan 100 dollar salib keldi. Ming rahmat jiyalarga. Dalishat Polvon, baski marramizga, mashhur polvonimiz Zalim Beshbegi. Dalishat Polvon. Tursun qul polvonda otilgan tashadi 62 Qo'ng'irboy. Tursun qul polvonda. Tilla qush nomlati bilan tashadi. Tursun qul polvonda tilla qushi bilan Dalishat Polvon. Baski marramizga toy. Toy 1.5 million so'mga.